Assalomu alaykum, Asl avtosalon kuzatuvchilari. Bugun 22 sentyabr, dushanba kuni. Matizlarimiz kirib kelgan. Arzon arzon Matizlar. Yana Matizchamiz 629 2800 dollar qilib beramiz. Распродажа. Anamizdan 2800 dollar qilib beramiz. Bunisidan 2800 dollar qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, ketaveramiz. Ana bunisi 2700 dollar qilib beramiz. Mana yili yangilari 3000, 3200. Kimga qiziq bo'lsa, Asl avtosalonga murojaat qilasizlar. Dushanba aksiya. Mashinalarni zo'rlari kelgan. 19-yil Matizimiz kelgan. Kimga qiziq bo'lsa, 2009 yil Antikvar Nexia'miz kelgan. 2009 Nexia, Spark, Nexia'lar. Mana Nexia'larni, oq Nexia'ni 2500 dollar qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, Asl avtosalonga murojaat qilasizlar, kutib qolamiz.